Bir yildan ortiq vaqt o'tishi bilan AQSh va Xitoy yuqori tariflarni kamaytirishi mumkin. Bir yildan ortiq kuchaygan savdo keskinligidan so'ng, Pekin va Vashington o'nlab milliard dollarlik tovarlarga tariflarni kamaytirishga tayyorligini aytishdi. Ammo tahlilchilar o'sishga ta'siri cheklangan bo'lishi mumkinligi haqida ogohlantirmoqda. AQSh va Isroil urushdan keyin Eronning qattiqqo'l sobiq prezidentini yangi rahbar etib tayinlashni rejalashtirgan. Hisobot. Bildirishnomalarni brauzer sozlamalarida boshqarish mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, AQSh va Isroil Erondagi urushga sobiq prezident Mahmud Ahmadinejodni mamlakat rahbari etib tayinlash maqsadida kirishgan. Isroilliklar tomonidan janob Ahmadinejod bilan maslahatlashgan holda ishlab chiqilgan reja urush boshlanganidan keyin barbod bo'ldi, dedi AQSh rasmiylari New York Times gazetasiga munozaralar haqida ma'lumot bergan. Prezident Donald Tramp AQSh Isroilning Eronda rejim o'zgarishini boshlash rejasi haqida ochiq gapirib, eski tuzumni ichkaridan kimdir bilan almashtirgan edi. Biroq oliy rahnamo Oyatulloh Ali Xomanay vafotidan keyin Islom Respublikasiga kim rahbarlik qilish niyatida ekani hozircha noma'lum edi. Ahmadinejod janoblari Isroil tomonidan uy qamoqidan ozod qilish maqsadida Tehrondagi uyga uyushtirgan zarbalar natijasida yaralanganidan beri omma oldida ko'rinmadi. Hujum oqibatida uning qo'riqchisi bo'lib xizmat qilgan Islom inqilobi qo'riqchilari korpusining 3 nafar a'zosi halok bo'ldi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, u o'ldirilgan, ammo keyinroq u tirik ekani aytilgan. Uning hozirgi joylashuvi va holati noma'lumligicha qolmoqda. Sobiq prezident 2005 yildan 2013 yilgacha yillarda Eronni boshqargan. Sobiq prezidentning hamkori Rifk Jirning kelini Eron urushi tufayli hukumatdagi ikkita ishini tark etadi. Hisobot Amaryllis Fox Kennedy avvalroq qaynotasining prezidentlik kampaniyasini boshqargan.